3, 2, 1. Layk bosinglar, obuna bo'ling. Insof bersin Xudo sizlarga layk, obuna bo'lganlaringga. Insofli bo'ling. Kibrni yo'qmasdan layk bosib qo'yinglar. Xo'p, obuna bo'lganlarga savob yozilsin. Amin. Amin qilib qo'ydim. Endi tez tez bo'linglar. Shuni ichida nima bo'lganini ham layk, obuna bo'lganlar bilsin. Keyin tashlab qo'yinglar. Buni ichida nima borligini. Iloyim. Lekin ichida nima borligini rostdan ham bilish qiyin. Obuna va layk bosish kerak. 1, 3 yoki Bu nimaligini tashlab qo'yinglar va bilmaganlarga aytib qo'yinglar. Bilmaganlar esa boshqalarga qaramasdan yozmasin. Buni Bo'ldi. do'stimiz aytgan edi. Va sizlar ham kommentariyaga tashlasalaring mumkin. Faqatgina obuna va layk bosib. To'g'rimi? Keyin uncha qiyin bo'lmasin bu. Bu ham qiyin edi. Ultra qiyin bo'lmasin. Uyda mana uytib mingta mingta blok tashlamaylik. Menda mod yo'q uytib. Shuning uchun modsiz qilib bo'ladigan narsalar Qo'llar o'chir. tashlayveringlar bo'ldi. Aytganlarim.